Баардыгыңыздарга салам, урматтуу катталуучулар, каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн 18 август 2020 жыл, күнгө шейшемби. Кара Суу базарындамын. Өткөндө ушул сатуучу баладан өткөнкү видеолорумда жууркан постельный белье, чачыктарды тартып кеткенмин. Бүгүн дагы тартканы келдим. Жаңы жууркандар түшүптүр, жаңы жаздыктар, бааларын тааныштыр. Manalar sizlar yangi kelganlar 1000 so'mdan ikki наволочка si, bir shisha bor. Mana 10 000 yangi keluvchilar. Manalar 1200 so'mdan, качество si yaxshi, ikki jaqdi. Manalar 500 so'mdan berib yuboraman, летний, ikki odamda. Эки адамдыкпы? Ananda metrajlar ham bor, eja. Metrajlarni 500 so'mdan qilib beraman metrini. Төшөккө? To'shakka, u ham yaxshi. Жакындан тартып коеюн. O'sha farqi детский to'shaklar 250 so'mdan. 500 so'mdan bir kishiliklari. Размер lari bor. 500 сомдон бир 500 кишилик? So'mdan bir kishilik. U детский onandайлari bor, размер kichkinaki. Размер и кичинекей 250, э? 250. Mana ikki to'shaklardan oling. O'sha tovarlar ham baholarni arzon arzon aytayim, yaxshilari bor. Bundaylari bor mana. Tuya to'shaklar bor. Bunisi 1500, bunasi 1300 so'm. Bunasi bor 1500 so'm. Manalarim 1600 so'mdan. Качество si yaxshi. Mandaylar xalafaylar bor, Gucci yozuvlari, разный Chanel. Shularni ham 2000 so'mdan qilib beraman. Manda kapalaklar 1400 so'm, bambuk. Elegantdagi 1400 so'm. Mana sheshablarimining 1900 so'mdan. Sheshab ikki наволочка si bor, bambuk. Bunasi 1700 so'm. Sintofon, bunasi bambuk. Mana лебедь 1200 so'mdan. Andan keyin mana одеяло larni ham 1300 so'mdan qilib beraman. Bambuk, yaxshi ayvoy, качество si. Shu 1300 so'm. To'g'ridagilar 2000 so'm ekan. 2000 сом. 2000 so'm. Kilosi og'ir, qancha chiqishini bilmayman, biroq og'ir, yaxshi material, качество si yaxshi. Chup qo'ldan o'tgan. Material ayvoy yaxshi. Ana постельный бельё lar keldi jang'a. Bunanda коробочный lar keldi. Ichida qimmatroq, material yaxshi, 2000 so'mdan shu. 2000 сом. 2000 so'm. Bunanda день и ночь dantellar 1100 so'm. Расцветка lari bor, разный цвет lari bor. Dantela, Bu yog'ini ham, bu день и ночь. yog'ini ham Өткөндө жок эле. ishlatsa bo'ladi, ova. Shu ham keldi. Bunanda yaxtar keldi yaxshi. Blumarine firmaniki. Buni 1000 so'mdan qilib beraman shuni ham. Mana разный цвет lari bor. Suratga tortib qo'ying. Мыналары булга. Цвет lari bor, ova. Yaxshi цвет lari bor. Bunalar 1300 so'm. O'tganda ham bor edi, yaxshi постель, shu ham yaxshi ketadi. Анго деп. Ango 1300 so'mdan. Разный цвет lari bor buning. Блумарине дагы жакшыбы? Blumarine yaxshi. Качество si yaxshi, juvib-juvib qo'llanadigan. 1000 so'mga arzon aytyapman. Sintetga qo'shiladi, ну juvib-juvib ishlatadigan, aqchasiga yarasha To'lab постель, aytdingiz, ova, to'lab. Yaxshi material. Бул дагы жаңы келген окшойт. Bu ham yangi kelgan yaxshi постель, 1500 so'm buni aqchasi. 1500 сом. Eng qimmatlari mana etrovlar. Etrovning bo'lib turgani 2500 so'm. Bu o'shaga jarasha. Buni упаковка si kichkina bo'ladi, ну ochganda materiali гарантия yaxshi. Eng toza sheshab shu. Material yaxshi. Bunday aqtari keldi jami. Ak Ango firmani yaxshisi mana. Suratunda цвет lari bor. Material yaxshi. Bu 1700 so'm. Chup qo'ldan o'tgan. Mana bunandaylar bor, elegant. Элегант. Өткөндө жок беле бул? O'tganda ham bor edi, dag'i chiroyli цвет lari keldi. Yaxshi цвет lari bor. Shuni ham tushirib arzon qilib aytaman. 1200 so'm qilib beraman. Buni Angorni tozasi buni. Original 2000 so'mlig'i. Качество si yaxshi biroq material. Разный цвет lari bor. Chiroyli цвет laridan bor. Mana o'shani guldori. Mana hali kapalakni boshqacharoq turlari 900 so'mdan shu. Ikki odamlik размер cho'ng. Kenzo bilan. Kenzoda 900 so'm qilib beraman buni. 900. 900 Kenzo. Mana французский stillar. Размер i cho'ng. Material yaxshi, подушка si 4 burchlik chiqadi. Mana allanalar, fosforlar. Күйө турганбы? Ay, qorong'uda yana o'chirib turadi turganda. Mana французский stillar ham yaxshi material. Shu ham juvib-juvib qo'llanadigan. Aqchasini 1000 so'mdan qilib beraman. Material yaxshi. Andan keyin ko'rpalar halingacha xalafay bir ko'rpalarim bor. Buning ichida bambuk toza ko'rpalar bor. Ichida sheshablarim bilan лебедь, пуховик eng yaxshilari 2000 so'mdan qilib beraman. Eldar 2,5 ham 3000 ham sotsa bo'ladigan ko'rpa. Material yaxshi, jivak ichindagi. Расцветка lari bor, chiroyli цвет lari bor. Arzon qilib. Qanday цвет lar bor? Розовый цвет i bor, oq цвет i bor. Бордовый цвет i bor. Men sizga oqidan ko'rgazyapman. Chiroyli sheshapi, ikki наличка lar bilan komplektda 2000 dan qilib beraman. Bunday покрывал lar kelgan jami. Xuddi suratimda chiqadi 3000 so'm aqchasi. 3000 so'm. 3000 so'm. Mana letniy to'shaklar 500 so'mdan. 500 so'm. 500 so'mdan. Жастыктар сурап атышат. Dasturxonni ham suratga tortib qo'ying. Qani? 900 so'mdan dasturxon. Razmeri 1.60 ga 2.20 chiqadi. Aha. Shu ko'rgazganim 900 so'm, chekkalarida tashi bor. Manasi bor 1000 so'm. Dag'imlanda kurjavasi bor 1200 so'm. Razmeri standart 1.60 ga 2.20 bo'ladi. Anan 1.60 ga 3 metr, 4 metrliklar 1300 so'm, 1.5 ming so'm bo'ladi. Mana bu silikon jastiq, турецкий, качество si yaxshi. Ekosini 1000 so'm, 1200 so'm sotyapman. 900 so'mdan qilib berayim. Silikon, качество si yaxshi. Mana ekosi 600 so'm. Ikkitasi. Yardım 4 pushtig'i 800 so'm. Yo'q, yaxshi подушка, bambukuy. 4 pushtig'i 800 so'mdan. Mana bor ichindagi jivak. Eng so'mim качество si. Ekosi 1300 so'm pul. Bu toza. Sumka idishi yo'q, ichindagi toza, качество si yaxshi. Mashinkaga salsa bo'ladi. Mashinkaga salsa bo'ladi. Kir mashina sal yuvib qo'yiladi. Mana Swarovski жемчуг покрывал 3.5 ming so'mdan qilib beraman. Qo'lda tikilgan yaxshisi. Bunisi bor 4.5 ming so'm. Турецкий razmer cho'ng, surati cho'q, hozir качество si yaxshi. Yaxshi. Mana bundaylari bor mana. Shuni ham 2800 so'mga qilib beraman aka. Турецкий, наличка si 4 ta chiqadi. Bir tagiga soladigan sheshapi bor, divan chapqichi bor. Качество si yaxshi material. Shular 1200 so'mdan qilib beraman. 1200 so'm bari. Ishchog'i bor, 1200 so'm. Cho'ng birinchisidagi 1800 so'm, розовый. Розовый korishning 1800 so'm. Buni aqtari yonidagilar 1200 so'm. Bunalar ham yaxshi 1000 so'mdan deganlarimda ham. Qaysi bunalarmi? Yaxshi sheshaplari bilan 1100 so'm, 1050 so'm sotaman. 1000 so'mdan qilib beraman. Ikki наличка si, bir sheshapi bor. Разный цвет lari bor. Качество si yaxshi. Bunalar турецкий, качество si yaxshi, tagiga soladigani bor, 4 наличка si bor, ustida одеяло i bor. Divanga japqicha ham qilib qo'llansa bo'ladi, одеяло набор qilib qo'llansa ham bo'ladi. Turkiyaniki, mana цвет i ham bor mana. Aqchasi 3500 so'm. Качество si yaxshi. 4.5 ming, 5 ming sotaman. 3.5 ming so'mdan оптом цена da qilib beraman. Mana bundaylar bor. Yaxshi 2000 so'mdan. 2000 yaxshi, 2000 so'm qilib beraman. Lebet, пуховик. Ichindagi jivak bambuk bo'ladi. Material yaxshi. Bunalar bor 1800 so'm. Bular ham sheshaplari bilan. Aqchasi 1800 so'm. Bunalar arzon постельный videolar. 650 so'mdan shular. Mana коробочный lari mana. Коробочный lar 1600 so'm. Materiali yaxshi, Laura Gram. Mana bunda divan japqichlar bor dag'i. Shulardan mana. Shularni 3000 so'mdan qilib beraman. Mana ham fosfor. 1200 so'm shu ham. Mana buna покрывал lar bor, качество si yaxshi. Bunalari bor 1800 so'mdan, sheshapi ichiga ko'rpa soladigani bor. Ha, bunasi o'sha o'xshashib ketadi, aqchasi arzonroq, 1.5 ming so'm. Buna yaxshirog'idan 1800 so'mlik boshqa. Va 1.5 ming so'mlik boshqa bu. Ana kimlarda zimmiylaridan bor. Zimmiylarini 2000 so'mdan qilib beraman. Bu ham sheshaplari bilan, качество si ayva yaxshi material. Sheshapi, ikki наличка si bor. Ana keyin mollar bor, bayaq 1200 so'm deganlar ham. Menda xalatlarim bor. Xalatlar komplektlar 3.5 ming so'm bo'ladi. Dag'i bir 3000 so'mlik bor, tuganib qoldi. Bunasi o'sha 3.5 ming so'm. 2 banni chachiq, 2 litsovoy chachiq, 2 qutartqich chachiq, Turkiya. Отдельный lari bor 1200 so'mdan. Bunasi bor 1000 so'm. Bunalari 1200 so'm. Salfetkalar qancha? Salfetkalar 700 so'm, 800 so'm. Bamiylar bor 1000 so'm, 1200 so'm shunday. Mana opa so'z beryapman, bo'pti. Nechi pul? Mana hozir 2100 bor, berasiz. 200 so'm opadan beraveraman.